Raqamli iqtisodiyot bugun bu tushuncha hayotimizda keng o'rin tutmoqda. Raqamli iqtisodiyot deganda raqamli kommunikatsiyalar, IT yordamida olib boriladigan iqtisodiyot tushuniladi. Bunda yashirin iqtisodiyotga barham berish vositasi sifatida ham qarash mumkin. Chunki birinchidan barcha operatsiyalar elektron ro'yxatdan o'tilishiga, ikkinchidan shaffof bo'lishiga erishiladi. Qolaversa, ishlab chiqarishda yangi IT texnologiyalari qo'llanilishi tufayli mahsulot va xizmatlarning tannarxi pasayadi. Bugungi kunda temir yo'l transporti sohasida ham bir necha loyihalar ishlab chiqilgan va bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Ulardan biri yagona darcha tamoyili asosida yaratilgan milliy veb dasturdir. Bu axborot tizimi tadbirkorlarimizni yuk tashish jarayonini avtomatlashtirish uchun mo'ljallangan. Tadbirkorlarimiz ro'yxatdan o'tgandan so'ng temir yo'l mintaqaviy uzellari va temir yo'lni boshqa korxonalari bilan shartnomalarni elektron tarzda rasmiylashtirishi mumkin. Uning uchun tadbirkorlarning elektron imzosi, ya'ni e-imzosi talab qilinadi. Bu tizim ishga tushgandan so'ng tadbirkorlarimizga bevosita uyda turgan holda o'zini kompyuter orqali barcha operatsiyalarni amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu tizimimiz hozirda test rejimida ishlamoqda. Yangi dastur O'zbekiston temir yo'llari xodimlari uchun juda qulayliklar yaratadi. Bugungi kunda mana hujjatlar aylanmasi hammasi poyezd orqali hujjatlar kelib, qayta ishlash markazlarida operatorlar buni ma'lumotlarini kirgizib, keyin bulardan har xil hisobotlar chiqariladi. Bu elektron tarzda o'sha stansiyalardan yuk ortilgan paytda ma'lumotlar birdaniga o'sha serverga kelib tushib, qanaqa kerakli bizaga hisobotlar kerak bo'lsa, shularni hammasini chiqarsa bo'ladi. Web dastur o'zi tariflarni hisoblaydi, avtomat tarzda tariflarni hisoblab chiqarib beradi. Bundan tashqari, o'sha yuk bilan keladigan hujjatlar bo'yicha ma'lumotlarni olib, biz oldindan ma'lumotlarni o'zimizda tayyorgarlik ishlarini ko'rib, tashish jarayonini tezlashtirishimiz mumkin. Ayni kunlarda ushbu veb dasturni ishlash jarayoni bilan tadbirkorlar tanishtirilmoqda. Bu borada ularning fikrlari asosida dastur yanada takomillashtirilmoqda. Hozir ularning fikrlari bilan qiziqamiz. Assalomu alaykum. Sinov tariqasida ishlayotgan veb dastur haqida fikringiz qanday? Bizning mijozlar uchun juda qulaylik yaratilyapti. Sababi biz oldin bu temir yo'l bilan shartnoma qilish uchun 15 km, 20 km uzoqlikda Toshkent vokzalning yon tepadagi borib shartnoma qilib pul tushumi haqidagi ma'lumotlarni olib kelardi. Endilikda hozir bu tizim yaratilgandan keyin buni biz bemalol o'zimizni idoramizda o'tirib shartnoma qilishimiz mumkin. Aytish mumkinki, bu tizimni ishga tushirilishi orqali yurtimizda yuk tashish ishlari va hujjatlarni avtomatlashtirish va raqamlashtirishga to'liq o'tiladi. Bu esa nafaqat xizmat sifatini yaxshilashga, qolaversa, temir yo'l tizimida ochiqlik, shaffoflikni ta'minlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.